Vau, og'irligini qarasangizchi buni. Тренировка ham qilsa bo'lar ekan. Qalay, o'xshadimi bu? Subhanalloh. Baraka toping. Subhanalloh. Vau, og'irligini qarasangizchi buni. Bu bilan o'zi тренировка ham qilsa bo'lar ekan. Qalay, o'xshadimi? Bunda тренировка qilsangiz ham bo'lar ekan. Nefrit suvlari. Endi xudo xolasa, endi Yevropol kompaniyasi faqatgina o'zimizni suvi, o'zimizni ishlab chiqarayotgan nefrit suvini iste'mol qilamiz va sizlarga ham tavsiya beramiz. Chunki biz o'zimiz ichadigan mahsulotni sizlarga tavsiya qilamiz, azizlarim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.